Şimdi kişiler var. Ayol bilen kelişmeyi kalışı. Yok ki şeytanın şerrigi ergeşip, olalarını tirik yetim kılıp koyuyakkeler ham cemiyette toplu yaptı. Minge afsus ki elbette bu bizi hamamızını, kumlemimizini kıra kıladı, kalbimizini ağrıtadı. Çünkü Müslümanın hayatıdaki bir gene kaygulu halat başkalarını teşvişke koymazsan ilacı yok. Her bir iman sahibi, vicdan egesi. Ana shunday kishilar borki, farzandlari voyaga yetmagan. Ularga otani shariy nuqtai nazardan ta'minot qilib turishligi vojib. Bu ishlarni agar o'z ixtiyori bilan qilmasa, majburiy farzandning haqqini onasiga otadan undirib beriladi. Mana shunday holatda farzandning haqqiga rioya qilmayotganlar, ularni tarbiyasi va moddiyotidan qochayotganlar haqida ham fikr bildirsiz. Aynan hozir kunda kelishmovchilik sabab bularni aksarida deyarli na ijtimoiy, na ma'naviy va na diniy biror bir sabab yo'q. Deyarli aksarlari shu ayol tomonidan itoatsizlik va er tomonidan esa, yigit tomonidan esa bunga e'tiborsizlik holati. Mas'uliyatdan qochishlik holati. Mana shunday holatlarda oilada dunyoga kelgan farzandda tirik yetim otaga borsa, ota aytadiki, onangga bor deydi. Onang seni tarbiya qilsin deydi. Onasiga kelsa, otasini yomonlaydi. Qarabsizki, bu o'rtadagi bo'lgan kelishmovchilik sababidan, ya'ni na dinimizga, na ijtimoiy hayotga to'g'ri kelmaydigan odobsizlik tufayli yuzaga kelgan holatlarni o'rtada farzand aybdor bo'lib qolyapti. Bunday farzanddan qanday qilib yaxshilik kutishimiz mumkin? Bu farzand otasiga nisbatan g'azabnamoq, onasiga nisbatan bemehr bo'lib o'sadi va ikki o'rtada farzand kuyyapti. Buning uchun bu ota va onalar ikkovlariga aytadiganimiz Alloh taolodan qo'rqish kerak. Neyni insonlar borki, ular tirnoqqa zo'r. Oila juda ham mustahkam. Barcha holati yaxshi. Ta'minoti o'z o'rnida. Iqtisodi joyidagi oilalar bor. Alloh taolo farzandsizlik jihatidan ularni sinov bilan sinayapti. Bu insonda Robbim menga ato etsa, shunday bu tarbiya qilardimki deb uni farzandini juda ham yer ko'kka ishonmaydigan insonlar ham bor. Shuning uchun barcha yurtdoshlarimizga aytamizki, bu o'rinda ijtimoiy hayotdagi qonunni orqali u farzandni ta'minotini qilib berishimiz mumkin, ammo eng asosiysi mehr deb atalmish. Bu moddiy emas, ma'naviy boylikni qanday qilib beramiz? Shundan mahrum qilishyapti ota-onalar. Mana shu bemehr farzandlar, ya'ni mehr ko'rmay o'sib qolgan farzandlar ertaga mana bu otalarni, onalarni mana shu mehr bermaganligi uchun, tarbiya bermaganligi uchun va tarbiyasiz qilib o'stirib qo'yganligi uchun ham qiyomatda mana shu masalada so'raladi. Suhbatimizdan shu narsa ma'lum bo'lyaptiki, otalar hayot ekan, ona bilan bo'lgan muammoni farzandlarini tarbiyasiga hech qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin emas. Ya'ni farzandlar bugungi kunda hayotda o'z o'rnilarini topishlari uchun ruhiyati, ertaga farzand o'zini yolg'iz his qilmasligi, hayotda bir insonga yomonlik o'rniga yaxshilik qilishiga ham mana shu holatda ham baribir otalarning o'z o'rni va otani o'rnini bosuvchi kishilarga mas'uliyat yuklar ekan.